السلام عليكم. قناة قدرلي مخلص العراق جاغ تركيبة دا أرغانيك كسلة العراق خلين أوشلوشو مودلار سك فيتامين العراق تانين سمالة تيرامين إنازيت كاراتين سابانين و إفير موي العراق جيسابين غليكازيدا دياسمين كابا أساسلار بار حلق تابوبات دا جاغ توختاتوشو عمل صفات دا قولانلغان Otidan tayyorlangan damlama meda, o'pka, burun, buyrak va bachadon kasalliklarida qon to'xtatuvchi sifatida tavsiya etiladi. Uni chayon chaqqan joyga ezib bog'laydilar. Qaynatmasi bilan bot, suyak og'rig'ida bug'laydilar. Sharbati ich surgiga davo, yana jag'jag' qon bosimini tushirib, ichak faoliyatini uyg'unlashtirarkan. Shu boisdan bo'lsa kerak, xalqimiz uning ko'katidan ayni navbahor damlari ko'k somsa, ko'k chuchvara, manti, xonim va shuraki taomlar tayyorlab iste'mol qiladi. Otquloq aslida yovvoyi shovuldir. Otquloq turlari tarkibida vitamin C, K, efir moyi, smola, shovul va organik kislotalar, oshlovchi va boshqa foydali moddalar mavjud. Xalq tabobatida otquloq turlarining ildizi bargidan hamda mevasidan tayyorlangan qaynatma yoki damlama ich ketish, ichak yaralari va boshqa kasalliklarda davolash uchun ishlatiladi. Quritilmagan bargidan olingan shira bilan qo'tir, temiratka va yaralar davolanadi. Yangi unib chiqqanda otquloq barglari ko'katlar bilan chopib qiyma qilinadi. Jizza, ko'kpiyoz qo'shib ko'k somsa, chuchvara, manti va boshqa taomlar tayyorlanadi. Kanalimizga obuna bo'ling, izoh qoldiring va like bosing.